O'pka endoskopiyalardan keyingi holat qanday? Menimcha yaxshilik yaxshiroq ancha. Oldin adamga nisbatan o'zi ko'p hamma narsada adam aybdor deb bilardim. И qanaqa endi unaqa qilmasdim-da. Hurmat qilmasmidim, nafratlanarmidim. Turib-turib endi o'zimga shu narsani ko'p anaqa qilyapman. Nega bizni o'zbeklarda shunaqa otasiga nisbatan nafrat shu kichkinaligidan anaqa qilib qolarmikan degan anaqaga kelib qoldim. Chunki yilimi siz yondashadi-da. Shunaqa ekan. Demak, er-xotinlar ham farzandlarni oldida bir-birini haqorat qilish kerak emas ekan. Umuman, farzand tarbiyasi qo'shildimi, qo'shilmadingizmi? Yo'q, qo'shilmadim. Farzand tarbiyasi bu narsani merosi ochib berganman. Umuman, endi o'zim fikrimni aytmoqchiman. Umuman, nima deydi, negativ narsalardan uzoq bo'lish kerak ekan er-xotinlar, bir-birini aybini ochish kerak emas ekan. Hattoki, masalan, o'g'il farzand bo'ladigan bo'lsa, o'g'ilni oldida anaqa qilish, nima deydi, otani kamsitish mumkin emas, chunki o'g'il keyin o'zi o'g'il bola bo'lganini yomon ko'rib qoladi keyin. Shunaqa narsaga borib qoldim. Mana ayol kishilar ham ko'pincha mana o'zimiz ham ayol kishimizga-ku o'sha onasiga nisbatan mehri ko'proq anaqa bo'lib ketar ekan, otasiga nisbatan faqat nafratda, negativ fikrda o'sib keyin nima deydi, eriga ham erkak zotiga ko'ngil qo'yolmaslik bizda bor ekan. Mana hozirgi o'zimni ham hayotimda shu narsa anaqa qilgan. Adamga nisbatan unaqa bo'lganki, xo'jayinim bilan o'rtamizda bloklar bo'lgan, ham er-xotinlikchilikda ham ham hayotiy davomida ham. Otasiga ko'nglida nafrati bor odam erini to'laqonli qabul qilolmas ekan. Da, chunki nimaga deganda, chunki er degan, mana erkak degan modelni qiz bola otadan olib oladi. Shunaqa ekan. Tushundingizmi? Вот mana keyin oyog'iga biz qanaqa modelni joylab qo'ysak, xuddi shunaqa holat, ya'ni nima, xuddi o'sha ssenariy holatda ketilaveradi. Men endi shu narsalarni o'ylab ko'p anaqa qilib ko'rdim, o'ylab ko'rdim. Lekin baribir ayol kishini erkak kishi to'ldirib turar ekan, erkak kishini ayol kishi to'ldirib turar ekan. Shunaqa ikkalasi birlashib keyin farovonlik degan narsani hosil qiladi. Shunaqa ekan. Ayol kishi mana o'zim yolg'iz bo'lib turganligim uchun mana hech nima qo'limdan kelmayapti. Na farzandlarim borasida, ham turmushim borasida. Mana to'xtatgan pulimni barakasi borasida ham. Chunki siz ham o'tmish bilan yashayapsiz, sizda xafagarchilik, boshqa narsalar ko'pligi uchun ham boshqa narsalarni o'ylashga vaqt bo'lmayapti-da o'shaning uchun. Bu o'tib ketadi xudo xohlasa. Yo'q, men ancha aytmanu, ancha shu narsalarni o'ylab o'zim o'sha xohlada qilib ko'rdim. Men o'zimcha o'ylardim, menga hech qanaqa erkak zoti kerak emas. Men erkaklardan nafratlanaman, hammasi bir go'r, deb o'ylardim. Yo'q. Menga erkak kerak ekan. Pastel uchun yoki bir anaqa uchun emas. Menga qo'rg'on bo'lish uchun. Mani kerak-da. Oldimda turib, men borman. Xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi degan narsa uchun ham menga erkak kerak ekan deb o'ylab qoldim o'zim. Men bu atrofimda bo'layotgan bo'lar bo'lmas gap so'zlar, nima deydi, anaqalardan himoya qilishni xohlayapman endi. Balkim yonimda erim bo'lsa shunaqa gap so'zlardan uzoq borolmanmi, menga turmushga chiqasizmi degan takliflardan charchadim. O'sha narsalardan ham uzoq bo'lish uchun men o'zimga bir anaqa nima deydi turmush o'rtoq tanlashga qaror qildim. Buni endi odamlar qanaqa tushunadi, qanaqa yo'q bilmadim. Odamlarni fikri ham hech nima meni qiziqtirmaydi. Men faqat o'zimni
kelajagim uchun o'zim qadam qo'ymoqchiman. Juda yaxshi. Zo'r. Shu narsaga qaror qildim. Hamma erkaklar ham biz o'ylaganchalik bir nima deydi, mukammal emas. Hatto qizda bir ayb, inson qachonki bir-birini sevib, sevgidan ham oldin qachonki bir-birini tushunsa, o'shanda sevgi bo'lar ekan, o'shanda oila bo'lar ekan. Nima deydi, kamchiliklarimiz bizni Alloh tarafdan anaqa qilingan narsalar ekanda, biz o'zimizda mana o'zimizdagi kamchiliklarni birovlardan qidirib, erkaklarni yomon anaqa qilib qo'yarkanmiz. Yo'q, bu kamchiliklar biz yuragimizda bo'lar ekan, shu otamizga nisbatan nafratimiz bizni shunaqa qilib qo'ygan ekan. Top-patalı. U keyin turmush o'rtog'imizga nisbatan ana shunaqa nafratda anaqa qilar ekanmiz. Man o'sha ko'p xatolarimni anglab yetdim. Zo'r. Malades, juda zo'r anaqalarni Shu ko'p anglarsiz. narsalarni, o'sha ko'p narsalarni o'ylab shu narsalarga yetib keldim. Anu hayotning buyuk siri degan kitob, kinoyizni ham qayta qayta ko'rmoqman, mana bu darslaringizni ham qayta qayta eshityapman. Man faqat o'zimni o'ylab, faqat o'zimni anaqa qilayotgan ekanman. Man xudbin bo'lib ketganligimni bildim. Botir akamga nisbatan ham, hammaga nisbatan ham, o'zim ota-onamga nisbatan ham. Man hammadan mehr talab qilyapmanda, lekin o'zim mehr bermabman. Zor. Eng katta kamchiligim shu bo'libdi. Maşın natija qilib qo'yib Mayli. yuboraylikmi? Yo. Qarshilik yo'qmi? Yana nimalarni angladik? Yana anglaganim hayot biz nima izlasak o'shani topib berar ekanda, mana shu yuragimiz tubida nima deydi, erimizga nisbatan xavotirlar, xiyonatlar paydo bo'lib, biz ularni yer tagidan tortib olganmiz-ku. O'sha narsa ishonchsizlik ekan, man shuni tushunib yetdim. Erimizga nisbatan ishonchsizligimiz qalbimizda bo'lib, biz hayotimizda o'sha narsani o'zimiz bilmagan holda tortib kelganmiz. Bitta mana man. O'zingizni, ha, mana o'ziga bo'lgan Butun munosabatingiz qanday o'zgardi? O'sha bilinyaptimi? Oldingizdan. bilinmoqda egoistlik, bu ayollarni tubayli nima deydi, egoistligi, xudbinligimizdan biz to'laqonli o'sha erkak zotiga, shu erkak kishini to'laqonli hurmat qilmasdan, faqat o'zimizni o'ylab, o'zimiz mehr bermasdan undan faqat shu narsani talab qilganligimiz uchun erkak kishilar bizdan qochar ekan, qo'lini siltab qo'yar ekan. Siz qaysi tirnaqangizda YouTube'dagi kanallaringiz qaysi tirnaqasi eshituvdim. Ikkita erkak bitta pastelda yotolmaydi degandingiz. Da, Erkak erkakchasi shunaqa anaqangizni eshitdim. Shunda ham o'sha ham mani qanaqangi rosa anaqaga soldi. Haqiqatdan ham ayolni ayol kishi bo'lishi kerak. To'ppa-to'g'ri. Judayam zo'r. Ayol kishi degani to'g'ri, ojiz bo'lish kerak, bir qadam pastda bo'lish kerak erkak kishidan. Bizda o'shanda ayollar, mana bu Oysha onamizdagi ayol bo'larkanda, moshina minish ham bizada bor, to'g'ri moshina minishimiz ham bor, chunki yani bilan bu bir anaqa bo'ldi degan narsa emas ekan. Biz o'sha moshina minib shim kiyib erkaklik anaqamizni yelkamizga tortib olar ekanmiz. Erimizga nisbatan sen shuni qo'lingdan kelmaydi, man qilsam sen tomosha qilgin degan narsani bizga ko'rsatib beramiz. Erimiz bizdan yiroqlashib o'ziga ayol qidirishi ko'chadan topar ekanda, nozik xilqatda deydimi, noziklik latofatdimi, ko'chadan qidirishga harakat qilar ekan. Xotini to'g'ri, xotin chiroylidir, anaqasi bordir. Lekin xotinidagi eng katta kamchilik
erini qabul qila olmasligi, erini tushunmasligidan ekan. Shuni men tushunyapman. Zo'r anglaydi. Juda ham zo'r anglaydi. Qachonki men ayolman, men nima deydi? Men ayolman, men ojizaman degan inson erini nima deydi, boshida ko'tarish kerak ekan. Albatta. Men erim, men shu meni erim. Meni juft halolim. Men unga borimcha ishonaman deb qachonki erini ana qilsa shu bilgan bitta bitta katta energiya bo'lsa kerak, erkak kishiga berilgan eng katta energiya bo'lsa kerak. Erkak kishi shuni his qilsa, shundagina u bizga talpinar ekan. Biz o'zimiz qilamiz, siz qilib bermaysiz, men qilib bermayman deb egoistlik qilib hech nimaga erishmasak ekanmiz. Biz ayol bo'lib, nozikligimizni, ojizligimizni erkak kishiga bildirsakgina u bizga intilar ekan. Biz o'sha narsani men qilishim kerak, men shunaqa anaqa qilishim kerak deb faqat erkak kishiga aylanib qolar ekanmiz. Men shuni tushunyapman. Zo'r. 3ta raskopkada juda ham katta anglov bo'pti, opa. Qanchalik qarzi ekan puliga olganingizga, shuni ayting. Ko'pchilik mana oyu dedi eshitdim bu narsani. 500 foiz qarzi ekan. Baribir bizda ko'pchilik psixolog bilan gaplashish deganda nima deydi, jinmisan, anaqamisan deydigan narsa bo'ladi. O'zimda ham shunaqa narsa bor edi. Men birinchi xo'jayinim o'tib qolganlarida men xo'jayinimga qo'shilib o'lganimda hamma narsani unutgandim. Yemoq, ichmoq, kiymoq hech nimani his qilmas edim. Men xo'jayinimdan keyin, choydan keyin farzandli bo'lganman. Onalik baxtini ham his qilmaganman-da. Nimaga meni erim o'lib qoldi? Erim qora qabrda yotibdi-da, men yorug' joyda yotibman deb hatto ustlarim ham yopmasdim. Svetlarni qop-qorong'i o'chirib, qorong'i anaqa edi, ko'milib qolgandim-da. Hech nima, yuragim urishini ham his qilmas edim. Bu meni eng katta, eng katta Allohimga qilgan nima deydim, noshukurchiligim deydimmi, bir shirkim ekan-da. Allohga shunaqa anaqa keltirgan ekanman. Shularni his qilmayman endi. Qilgan ishlarimdan uyalmayman. O'limni Alloh bizaga tirilmoq, yashamoq bor, tirilmoq bor, nima, tug'ilmoq bor, o'lmoq borligini unutib qo'yibmanda. Erim ham o'lishga haqqi yo'q degan narsa menda bor ekanda, shu narsalardan ham uyalmayman, Tohirjon. Tushunarli. Endi mana bemalol qabul qilishni boshlayapti ekan, to'g'rimi? Men hayotda boricha qabul qilaman. Allohim bergan har bitta ne'matga alhamdulillah shukrlar keltiraman. Malades. Judayam zo'r anglov. Xo'p. Mana bugun endi 4-chi raskopkada aynan ana nima deydi, yana ham zo'r anglov bo'ladi. Erkinlik energiya bo'yicha ishlaymiz, xo'p. Xo'p.